Manishun Radva Mashura Yosifovna. Marjon Aguncha No Davlat Ta'lim muassasasi rahbariman. Men murojaatim Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga. Men prezidentimiz tashabbuslari bilan 2018-yil sentyabr oyida maktabgacha ta'lim sifatini rivojlantirish, qamrovini kuchaytirish, yangi ish o'rni yaratish uchun mana ish o'rni yarataman deb shuncha ish boshladim tadbirkorlar qilib. 2018-yil bir imtiyozli kreditlardan foydalanib 1,270 milyon so'm imtiyozli kreditga hujjatlarni rasmiylashtirdim. Hamma hujjatlarim tayyor bo'lgandan keyin kreditlarim chiqib, qurilishni boshladim. 2018-yil dekabr oyida mablag' yetishmasligini hisobga olib, maktabgacha ta'lim boshqarmasi, viloyat hokimligi, maktabgacha ta'lim vazirligiga murojaat yo'lladim. Shu murojaatim davomida maktabgacha ta'lim vazirligi viloyat hokimligidan imzo olib bersangiz, bizga qo'shimcha bitimni imzolatirib, qo'shimcha mablag' ajratib beramiz deb ular menga va'da berdi. Men 2019-yil mart oyida O'ktam Isayevich Barnoyevdan qo'shimcha bitim imzolash uchun hujjatlarimni rasmiylashtirib, O'ktam Isayevichning imzolarini olib, maktabgacha ta'lim boshqarmasiga taqdim etdim. 2019-yil mart oyidan iyul oyigacha maktabgacha ta'lim boshqarmasi mas'ul xodimlari men hujjatlarimni maktabgacha ta'lim vazirligiga taqdim etmagan. Maktabgacha ta'lim vazirligiga borib, unga oydinlik kirgizib, o'zim o'sha yerda turib, 3 kun davomida hujjatlarimni olib, maktabgacha ta'lim vazirligiga topshirdim. Shundan beri men biror marta hujjatlarimni men rasmiylashtirib bermadilar. Xullas, qo'shimcha bitim qilib, qo'shimcha mablag' ajratib bermadilar. 2019-yil 2018 sentyabrdan 2019 may oyigacha shuncha ishni bajarib, 2019 iyun oyida men to'xtaganman qurilish qilishdan. Shundan beri men mablag' ajratilishi uchun harakat qilib, yuguraman tadbirkorligimni oxiriga yetkazay deb, ish o'rni yaratay deb. Men 40 ta ish o'rni yarataman hozir, 200 ta bola qamrovini oshiraman mana shu turishda. Lekin menga biror kishi, na viloyat hokimligi, na tuman hokimligi, maktabgacha ta'lim boshqarmasi, vazirlik birorta ko'mak bermadi. Proyekt smetam 3 milliard 600 millionga baholangan. Bizda proyekt smetadan oldim bitim imzolatib berganlar. Men bitimni 3 milliardga baholanglar, 150 o'rinliga deb proyekt smetam 150 o'ringa 3 milliard so'm narxlatirib berganman. Shu chiqarib bersalaringiz, men 150 o'rinli bog'cha yarataman, qamrovini kuchaytiraman deb. Lekin menga bular o'sha summani ajratmasdan 90 o'rinliga deb 1 milliard 700 ga baholatib, 1 milliard 270 million so'm kredit ajratishdi. Qolganini qo'shimcha bitim qilib chiqarib beramiz etap etap deb. Bular menga yolg'on va'dalar berdi-da, qop-qop va'dasiga ishonib, men shuncha ishni qilaman. Bor mol-mulkimdan deyman, hamma narsalarimdan ayrilib bo'lsa ham, ish o'rni yarataman deb mana shu holatga keltirib qo'ydim. Men oilaviy tinchligimni yo'qotdim. Rahbarlarga ishonib, korxona rahbarlariga ishonib, prezident tashabbuslariga ishonib men shuncha ishni qildim. Lekin biror kishi prezident qarorlariga amal qilmaydi. Doim qayerga borsangiz, ko'kragingizdan aytib chiqarib qo'yadi. Qaysi tashkilotga murojaat qilsangiz, ayb o'zingda, kamchilik o'zingda deydi. Nima uchun faqat tadbirkor aybdor bo'lishi kerak? Nima uchun korxona rahbarlari, tashkilot rahbarlari qayerga qarayot? Biror kishi kelib mendan xabar olmagan, masalan, qurilish davomida. Endi bo'lsa xatoga yo'l qo'ygansan deb o'tirib, ustalga o'tirib gapirishni biladi hammasi. Qachongacha mana shunday davom ettiraman? Mana masalan, 1% kreditini ajratib bermadi, imtiyozli kredit ajratmagandan keyin men majbur 16% kredit olish uchun dokument taqla berdim. Hamma narsani zalogga qo'yib berdim, даже uyimgacha qo'yib berdim hattoki. Lekin hovligacha men birorta tayinli natija olganim yo'q. O'sha kreditni bersa ham men ishga tushib, tezgina qamrovini oshiraman. Men ham davlatga foyda keltiraman, zarar keltirish uchun qilmadim-ku shuncha ishni. Nima uchun men tinchligimni yo'qotish uchun qilinmayman? Yo'q, nima qilay? Farzandlarim notinch qilish uchun, aholini, xalqni, avlodlarim notinch qilish uchun qilinmayman. Qancha odamdan qarz bo'ldim, qarz qabul qilib shuncha ishni qilinmayman. Ana qilib beramiz, mana qilib beramiz. 4 yildan beri men avro qilib kelaman. 2019dan 2021 yil hozirgacha kam muddat emas. Shunchalik qiynalishim uchun ayol tadbirkor bo'lmas shuncha ishni amalga oshirib qo'ydim. Qaysi tashkilot bo'lsa ham menga amaliy yordam ber deb men qancha murojaat qilgan. Murojaatlarim hammasi yo'lga qolib ketibdi. Bugun masalan mana tuman hokimligimiz Baraka Satorovichga kirib murojaat qildim. Ular menga aytadi, "Bor bank rahbari bilan kelishsa, kelishmabsan-ku ular bilan" deydi. Nima yotibdi bu gapni ketiga? Kelish degani ko'p ma'noni bildiradi. Nima men ularga pulini berishim kerakmi kredit chiqarish uchun, davlat ajratgan kreditni chiqarish uchun? Nima uchun men ularga pora berishim kerakmi? O'zim ham gunohga botib, ularni ham nima qilib? Nima uchun men ish o'rni yaratmay 16% kredit olib turib, nima uchun men ularga yana pul berishim kerak? Shu maqsadda gapiribdi menga. Tuman zam hokimi bo'lib, biror marta mendan xabar olmagan bo'lsa ular. Qachongacha men bilan eshikka sadaqa so'raganda yalinaman?
İltimos Şavkat Nurmanoviç, manga şu masalada yurdan birin, oydulik kırgız birin. Ma iş yerini yarata, kamrovnu oşuray. Öz aytkanızda, ikte iş yerini yaratkan, törtte iş yerini yaratkan tadbirkorunu boşinga köter deyip aytkansız. Bular korkona rahbarlarını maklopdu. Bitti vilayat hokimin zamı, hamasga kayta kayta murojaat kıldılar. Bitti ular, bilaman, tushunama ularga ham kanca muammo tashvishlar bor. Bitti man emas tadbirkor ularga ham. Qaysi tashkilot bo'lsa ham manga yordamini bersin. Sardor Umurzoqovni qabullarda bo'ldim, Baxtiyor Islomovni qabullarda bo'ldim. Viloyat hokimining qabullariga 1-dekabrdan hozirgacha qancha qatnadim. Umuman birortasi eshitishni xohlamaydi hattoki. Tashriflar davomida 2021-yil yanvar oyida tashriflarga kelib 2 kun o'tirganman viloyat hokimligiga. Shu masalamga oydinlik kirgizayizlar bilan aytib eshitay bo'lmasam masalamga qilib bermaydi bular deb. Lekin xuddi ko'kragidan itarganday meni chiqarib yuborishga ayni qabul vaqtiga. Nima uchun? O'sha vaqtda ham Shavkat Nurmanovich xalqning dardini tinglash uchun kelgan edingiz. Manda uchun tadbirkorning dardini tinglash uchun kelgan edingiz. Kimga murojaat qilaylik? Iltimos, menga amaliy yordam bering. Tashkilot rahbarlari nazorat qiling. Qachongacha korrupsiya davom etadi? Nima uchun xalq qiynalishi kerak? Tadbirkor qiynalishi kerak. Qachongacha qiynalishimiz kerak? Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Nurmanovich. Mana bizani zdaniyalarni ko'rdingiz, bog'chani. 3 yildan buyon ana taxlanmaydi bu bog'chalarimiz. Biz ham xohlaymiz nabiralarimizni, farzandlarimizni bog'chaga qo'yishni. Ishsizlar ko'p mahallamizda. 3 yildan buyon bu ayolni ahmoq qilib keladilar, xaridor olib keladilar, soting deb. Bu ayol bu jonini tanini qo'yib, hammadan qarz bo'lib mana bu yerni qilib qo'yibdi o'xi. Nahotki bizaga kreditni chiqarib bermadilar. Bu ayol 1%lik kredit olib, endi rozi shu 10% kredit ham, lekin hech kim chiqarib bermaydi bu ayolga. Nima qilish kerak? Sizdan biz siz aytasizki, tadbirkorlarga tegilmanglar, tadbirkorlarga yordam qilinglar. Bu nima rasvogarlik? Umuman tadbirkorni eshitmaydilar. Sizni gapingiz hammasi qog'ozda qolib ketibdi, hech qaysi amalda bo'lmayapti. Shavkat Nurmanovich, faqat biz sizdan yordam so'raymiz. Iltimos, bizaga yordam qiling. Ish o'rin yarataman deyapti bu ayol. Ish o'rin yaratsin. Qancha ishsizlar bor? Qancha nabiralarimiz, farzandlarimiz bebog'cha o'tiribdilar uyda. Biz uzoq joylarga yetishimizga to'g'ri kelyapti. Biz nima qilishimiz kerak? O'zimizni mahallada 3 yildan buyon bitta zaniya turibdi. 80%ini qilganku, nahotki 20%ini bu ayol qilolmaydi. Yordam beringlar sizlar. Nabiralarimiz maktab boradi, lekin ilmni bilimni bilmaydi, hech nimani bilmaydi bolalarimiz. Qo'yaylik biz ham bog'chaga. Ana kelinlarimizni ishga qo'yaylik. Qizlarimiz bekor, hammasi bekor. Hamma bekor. Yaxshi joy, ko'chalarimiz bir asfalt bo'laydi, agar shaylar bo'lsa. Bizada bizada ayollar bekorchilar masalan ish bilan ta'minlanaydik. Bizaga yordam beringlar, sizlar ko'rmaysizlar masalan, sizni gapingizni hech kim yer inobatga olmaydi. Hammasi qog'ozda qolibdi, amalda yo'q hech qayerda. Xotin qizlarga yo'l ochinglar deyinglar, xotin qizlarga yordam beringlar. Shumi yordam? Xotin qizlarni qo'llar shumi? Bechora yelib yugurib shuncha erkak qilmagan ishni shu ayol boshi bilan qildi. Hashamatli zdaniya qurilgan bog'cha, lekin xor bo'lib yotibdi bu bog'cha. 80% qilingan, 25% qolganda hamma ana shu o'zini olib qochibdi. Bu ayol to'qaygacha yuguradi bir ayol boshiga. O qachongacha bu ayolni gapini inobatga olmaydi bular. Nahotki bir ustalga o'tirganlar buni hech hal qilib bera olmayaptilar. Hokim keladi, ertaga hal bo'ladi deydi. Zam hokim keladi, ertaga hal bo'ladi deydi, ketadi. Lekin 3 yildan buyon erta-erta hech tugamaydi bu. Hurmatli prezidentimizga murojaatim xalqimiz nomidan, mahalla fuqarolar yig'ini nomidan murojaat qilamanki, mana shu mahallamizda avvalambor sizga katta rahmat, ana shu yoshlar maktabgacha ta'lim tarbiya nimasini yo'lga qo'yib, bolalarimizni, nabiralarimizni bog'chaga yo'nalishtirish uchun katta bir o'zingizni yaxshi bir niyatlaringizni aytib, xalqimiz uchun katta xizmatlarni qilib o'tirsiz, o'rtoq prezident. Men bir nafaqa ko'rman shu mahallaga. Shu bog'chani boshlagandan beri men shu yerda qarovullik vazifasida ishlab turibman. Shu ayolni ahvolini ko'rib, men biror nafaqadan yo bir oylik maoshni so'raganim ham yo'q, ishini ko'rib o'tiraman. Ayol bir nozik ayol o'zi bir shu bir ishlarni qilib o'tiribdi, bir erkaklar qila olmagan ishni qilib o'tiribdi shu mahallamizga. Ko'p kishini ish bilan ta'minlayman deb birgasi men boshqarmalarga ham bordim, prokuraturalarga ham bordim, boshqa joylarga ham bordim rahbarlarga. Xo'p, erta boramiz, erta qilamiz, chiqarib beramizdan boshqa gap yo'q. Bu ayol endi erta kredit olsam to'layman deb men ham o'zim ham o'rtaga tushganman bir ikki kishiga narsalar uchun. Bir ikki og'aylari ham tushgan. Shu narsalarni berish kerak. Bu shuncha narsani qilib qo'yibdi, buni shunday ahvolda tashlab qo'yib bo'lmaydi-ku. Buni baribir bugunmi, ertami qilish kerak buni. Buni cho'zib yurgandan nima kerak bir ayolni azob berib.